assalomu alaykum aziz muxlis kanalimizga xush kelibsiz makron putinga iltimos bilan murojaat qildi fransiya prezidenti emmanuel makron rossiya prezidenti vladimir putinni ukrainaning mariupol shahrini qamal qilishga to'xtatishga chaqirdi bu haqida u kecha putin bilan telefon orqali suhbat chog'ida aytib o'tgan xususan fransiya prezidenti Mariupol taqdiridan o'ta xavotirda ekanini bildirgan makron putinni mariupel kamalini to'xtatish va shaharga gumanitar yordam kirishga ruxsat berish shuningdek o't octishni to'xtatish rejimiga zudlik bilan hurmat ko'rsatishga chaqirgan kreml xabariga ko'ra putin muloqot davomida ukraina harbiylari har kuni ko'plab harbiy jinoyatlarga qo'l urayotganini aytgan bular qatorida u dombass shaharlariga hujum uyushtirlganini keltirib o'tgan putin va Macron rossiya va ukraina vakillari o'rtasidagi muzokaralarda vaziyatni ham muhokama qilgan shu nuqtai nazardan rossiya tomonning mumkin bo'lgan kelishuvlarni ishlab chiqish bo'yicha prinsipal yondashuvlar belgilab berildi deyiladi kreml matbuot xizmatida xabarida